Uy sharoitida yuzni yoshartiruvchi top 3 ta niqoblar. Birinchisi kraxmalli niqob. Ushbu niqoblar yuzni tortib, lifting berishga yordam beradi. Tarkibida kraxmali bor niqoblar kosmetologiyada botoks effektli niqoblar hisoblanadi. Buning uchun bizga kerak bo'ladi 1 osh qoshiq kraxmal, 1 osh qoshiq sut va 1 choy qoshiq zaytun yog'i. Barchasini yaxshilab aralashtirib olamiz. So'ng tozalangan yuz va bo'yin terisiga surib olamiz. Unutmang, niqoblarni albatta bo'yin terisi bilan surish kerak. Chunki yuz terisi bilan birga bo'yinlar ham qarishga moyil bo'ladi. Ikkinchisi, tuxum oqi va limonli niqob. Buning uchun bizga kerak bo'ladi bitta tuxum oqi va 1 choy qoshiq limon suvi. Bitta tuxum oqiga 1 choy qoshiq limon suvini qo'shib yaxshilab aralashtiramiz va tozalangan yuz bo'yin terisiga surib olamiz. Ushbu niqoblar terini taranglashtirib, yog'lanishini oldini oladi, poralarni toraytirishga yordam beradi va terini oqartiradi. Uchinchisi, aloy va asalli niqob. 1 osh qoshiq aloy geliga 1 choy qoshiq suyuq asalni qo'shib yaxshilab aralashtirib olamiz. Tozalangan yuz va bo'yin terisiga suramiz. Ushbu niqob terini oziqlantiradi, namlantiradi va terini yorqinlashishiga yordam beradi. Ushbu ishda barcha niqoblarni siz haftada 1 yoki 2 marta yuzingizga surishingiz mumkin. Unutmang, niqoblar 15-20 daqiqa turadi, so'ng iliq suvda yuviladi. Agar foydali maslahatlarimiz qiziq bo'lsa, like bosishni unutmang.